Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Sizlar bilan bugun men hayz buzilishi, bepushtlik mavzusida gaplashmoqchiman. Menga kelayotgan aksariyat bemorlarning, ayollarning shikoyati shulardan iborat. Men ularga albatta shikoyatlarni eshitib, hamma oshqozon ichaklarini bo'yicha hamma shikoyatlarni yozgan holda ularga tahlilga tavsiya qilaman. Tahlillarni o'zini o'rni juda katta. Hayz buzilish nima uchun kerak bu? Hayz buzilish nima, qayerdan kelib chiqyapti? Sabablarni axtarish kerak. Bepushtlikning sababi nima? Yosh organizm, oddiy tilda aytganda bu yosh zavod hisoblanadi. Yosh zavodda mahsulot chiqishi buzilmagan bo'lishi kerak. Nima uchun mahsulot chiqmayapti? Nima uchun ayollik, bachadon, tuxumdon faoliyatida nima uchun buzilish kelib chiqyapti? Shuni sabablarini axtarish kerak. Endi hayz buzilish boshlangandan keyin yoki bepushtlik bilan murojaat qilgandan keyin ularning sabablarini ko'p axtarganimizda moddalar almashinuvi buzilish, oddiy uglevod, oqsil yog' almashinuvi buzilish yotadi. Gormonlarga shoshilmang. Gormonlarda albatta tavsiya qilamiz, o'zini o'rni bor. Tahlillar asosida gormonlar buyurish kerak. Endi gormonni buyurganda gormonlar organizmga kirgandan keyin o'zi yurolmaydi. Ularga taksi kerak bo'ladi. Taksi bu organizmda oqsillar hisoblanadi. Oqsil organizmda yetarlimi? Albuminimiz yetarlimi? Jigarimiz oqsil ishlab chiqarish sintezi yaxshimi? Energiya yetadimi hayz ko'rishga? Bularni hammasini tahlil qilish kerak. Analiz qilib, sintez qilish kerak. Undan keyin tavsiyalar berish kerak. Ayollarda ko'pincha men ko'rgan ayollarda asosan hayz buzilishining sababi noto'g'ri yashashda, noto'g'ri ovqatlanishda, energiya yetishmaslikda, oshiqcha charchoq, surunkali charchoqlardan kelib chiqqan holda jigar o't tizimi buzilganlikda, buyrak faoliyati charchog'i bor, buyrak usti bezi charchog'i bor. Shular sabab bo'ladi ko'pincha. Bularda faoliyatini yaxshilasak, ozgina yordam bersak, moddalar almashinuvini yaxshilasak, hayz o'z o'rniga qaytadi va bepushtlik bartaraf qilish mumkin. Hayz ayolda bir detoks yo'l hisoblanadi. Ya'ni organizmdan musor chiqib ketish, bitta musor chiqib ketish yo'li. Organizmda musor ko'payib ketganda yoki energiya yetmaganda, bu musorni chiqarish uchun energiya yetmaganda hayz buzilish kelib chiqadi. Holbuki bu ayollarda undan tashqari buning sababida kelib chiqadigan qo'shimcha kasalliklarni rivojlanishiga olib keladi. Organizmda davolayotganda bir yaxlit, bir sistema holatida ko'rish kerak. Sistema holatida davolash kerak. Alohida buqoq, alohida qalqonsimon bezda buqoq deyishadi xalqimiz. Alohida hayz buzilishi, alohida bachadon, tuxumdon, alohida oshqozon ichak tizimini bu ajratgan holda davolamasdan yaxlit bir sistema holatida, sistemani bitta joyida buzilishi, qolgan joylarda ham buzilishiga olib keladi. Shuning uchun kuzatuvchilarim, albatta shikoyat muhim. Obyektiv ko'rish, anamnez muhim, lekin laborator tahlillarning ahamiyati juda ham katta ahamiyatga ega. Shuning uchun barchamizni sog'ligimiz o'zimizning qo'limizda.